Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Muhammadjon. Dostlar, bundan oldingi videoda ko'rganingizdek, short videolarda ko'rganingizdek, Onyx avtomashinasini yana sizlarga ma'lumotini ko'rsatyapman. Lekin bugun 23 oktyabr sanasi 2022 yil. Yaqinda 23 yil kelyapti va Onyx avtomashinasini hozir sizlarga ko'rsataman. Buni bundan avvalgi ko'rsatgan Onyx avtomashinalaridan farqi juda ham katta. Qanday deb o'ylashingiz mumkin? Ya'ni sizlar ertadan keyin ushbu avtomashina sotuvga chiqqandan keyin, ya'ni to'lovlar boshlangandan keyin, shu tsprovka ochilgandan keyin sizlar sotib oladigan avtomashina bilan bir xil va bu Onyx avtomashinasi eng oxirgi, eng full komplektatsiyadagi Onyx avtomashinasini men sizlarga ko'rsataman. Ya'ni sizlar sotib olgan Onyx avtomashinangiz mana shunday bo'ladi. Zavolayotgandir hammaga. Tushunyapsizlarmi? Mana shunaqangi Onyx avtomashinasini sotib olasizlar. Bunda oldingilar hammasi Braziliyada ishlab chiqarilgan va ular egzemplyari edi. Marhamat do'stlar, tomosha qilinglar, iltimos kanaldan uzoqlashmanglar. Shu yaqin kunlarda narxlarini va sotuv jarayonini men sizlarga ko'rsataman. Oz qoldi, uzoqlashmanglar va hozir men batafsil bu mashinani sizlarga ko'rsatib chiqaman. Boshladik. Ko'rib turganingizdek, avtomashinamizning oldi qismi Captiva Tracker 2 larda fasoniga o'xshab ketadigan, chekkasi nikel va o'rtasi oddiy plastik. Bu yerda esa nima nomer qatiramiz. Bu yerda sensor paktroniklar bor, avtomashina o'rtada chiroyli Chevrolet brendimiz bor. Undan keyin mana bu yerda ko'rib turishingiz mumkin, faralarimiz, ya'ni oddiy emas, albatta linzalik va svetodiodli fara. Svetodiodli fara, oddiy lampochka ham bor va xullas smeshini pastda esa mana bu yerda sal pastrog'ida bu yerda avtomashinamizning kunduzgi yonish chiroqlari. Mana shu yurganda yonib yuradigan doimiy chiroq hisoblanadi. Avtomashinamizga o'rnatilgan diskamizning razmeri 16 razmer. Ko'rib turganingizdek, alyuminiy diska, opornikimiz bor va avtomashinamizning yon qismida ham paktronik bor. Bu paktronik bilan birga avtomashinamiz yarim avtomat holatda avtomashinani o'zini parkingga olib kira oladi, ya'ni tor joylarga olib kiradi deb sizlarga ishontirib aytaman. Bundan tashqari, pavrotnigimiz bor. Nimamizda, qanot qismimizda sal teparoqda bakovoyimiz bor. Bu bakovoy deyarli hamma bakovoylardan eng kattalardan bittasi. Ya'ni kak Malibu'ni razmeriga yaqin desam bo'ladi. Bakovoyning siz ko'rinadigan qismi bu podagrev bilan jihozlangan va mana bu yon qismini ko'radigan bo'lsangiz, bu yon qismida sensor, ya'ni avtomashinaning yonida harakatlanayotgan slipoy zona deb qo'yamiz. Ana shu slipoy zonani ko'rsatadigan sensor qismi sizlarga mavjud. Undan tashqari, besključoy dostup avtomashinamizga ichkariga kirib ochib yopishimiz uchun kak Malibu albatta ikkala oldi eshiklarini o'zida. Orqa eshiklar desa oddiy. Menga eng yoqqan joyini jihatini aytaman. Mana bu orqa eshigini eslab qolinglar. Mana bu qismining tikka kesilganligida. Nimaga desalar, Malibu 2 da ham mana shu fason bor. Malibu 1 da yo'q. Keyin Gentra da bor. Kobaltda yo'q va bu narsaning mana shu fasonning eng plus katta tarafi katta gabaritni egallamaydi birinchidan. Mana qaranglar, katta gabaritni egallamaydi. Ikkinchidan, siz avtomashinani o'tirgan vaqtingizda mana bu qismi
ichkarini ko'rsatmaydi va sizga juda ham udobni joylashuv mana shu yerda sizga pasatga udobni bo'ladi. O'rtoqlar orqasini ko'rsatay-a. Mana do'stlar, avtomashinamizning orqa qismida qanday faralarimizni ko'rib turganingizdek, yangicha fasonda, ya'ni aytamiz, boyagi Equinox avtomashinasining ikkinchi, ya'ni ikkinchi avlod O'zbekistondagi yangi fasonida mana shunaqa yangi faralar bilan jihozlangan bir xil 12 degan yozuvimiz, Chevrolet emblemamiz, premier pozitsiyamiz, turbo degan yozuvimiz, ya'ni turbo dvigatellik avtomashina va agarda avtomashinaning tsilim orqa tarafini polnisht ko'radigan bo'lsak, Kobalt avtomashinasi faqatgina yonida bor, fasoni bir xil, oyna ko'zlari yo'q. Lekin bu, mana bu orqa kapot qismimiz ko'zlari bor, lekin fasoni bir xil. Kobaltniki bilan orqa fasoni bir xil. Plus tomoni shundaki, bu orqasi juda katta ochiladi, ya'ni biror narsa yuklash va tushirish oson bo'ladi. Undan tashqari paktroniklarimiz bor, nomerga joyimiz va bu yerda orqa bitni ko'rishimiz uchun kameramiz bor. Marhamat, bu yerda nomer qatirladigan joyimiz va avtomashinaning sensori va paktroniki. Mana bu ko'rib turganingiz esa, bu o'sha kechasi svetotrajetelni oddiy stop chiroqlar, ya'ni kechasi orqangizdan markat qilib yaqinlashib kelayotgan avtomashina, mana shu stop chiroqlari uni ko'ziga qaytadan nur beradi. Ana endi ko'rib turganingizdek, orqasi avtomatik tarzda ochiladigan. Endi pruzina yoki biror narsa qo'yishingiz kerak emas, avtomatik o'zi ochiladigan bagajimiz. Ichkari juda ham keng, bir qarashda anchagina keng. Kobalt avtomashinasidan ancha keng deb hisoblayman. Jetra avtomashinasidan ham ancha keng deb hisoblayman. Pastda esa mana bunaqangi poligimiz, poligimiz tagida esa dakatkamiz bor. Bu 80 km'dan oshiq harakatlanishga mumkin emas, lekin bemalol vulkanizatsiyaga yetib olishingizga imkoniyat yaratib beradi. Ichkarida damkrat, balon kruch, qo'shimcha jihozlar va avtomashinamizning eng asosiy orqa bagaji mana shulardan iborat. Endi avtomashinani o'ng tomonidan oldiga yuramiz. Avtomashinaning o'ng tomoni qismi ham xuddi o'shanday, narigiga o'xshagan beskruchoy do'stub, kattagina bakovoy sensor bilan birga ichkaridan ko'rsatadigan va poworotnigimiz qanotimizda 16lik disk avtomashinada va xuddi ana shunaqangi old avtomashina. Endi buni motori va korobkasi haqida aytaman. Marhamat. Sizga 12 avtomashinamizning O'zbekistonga kirib kelgan eng yangi motori. 3 silindrlik, turbo kompressorlik, 130 ta ot kuchlik avtomashina va 6 bosqichlik avtomat korobkali. Bu avtomashinamizga o'rnatilgan motor eng so'nggi texnologiya bo'lib, bu eng so'nggi texnologiyamiz непосредственно фриск emas, balkim fisa emas, oddiy motorimizning injektoridan o'xshayapti. Ya'ni xullas, men sizlarga aytadigan bo'lsam, 2 xil injektor turi bor. Ya'ni avtomashinaning silindrning ichiga benzin sepib beradigan injektor bor va silindrga ichiga harakatlanayotgan havoga benzinni aralashtirib sepib beradigan injektor bor. Aynan bu motorda xuddi ana shunday, ya'ni havoga benzinni aralashtirib sepib beradigan injektorlar bilan 3 silindr bilan jihozlangan. Endi savol qo'pol bo'lsa ham savol tug'iladi. Hammada metan yoki propan degan juda ham katta savol bor. Bu avtomashinaning rasxotini o'zi 6.5 litr mo'ljallanyapti shahar ichida. Uzoq yo'llarga 5 litr atrofida ketsa kerak. Lekin Gentra Kobaltga solishtirganda eng ekonomichni bu motor bo'lyapti. Lekin avtomashinamiz 130 ta ot kuchi, mashinaning yengilligi, salonning avtomashinaning kengligi va avtomashinaning og'irligi bo'yicha Kobalt avtomashinasi praktiki pasti bir xil bo'lganligi uchun avtomashinaning rasxoti kam bo'ladi. Endi metan bilan propan qo'yadigan bo'lsangiz, vobshe tekinga yursangiz kerak. Hatto savolga javob olish uchun uzoqlashmanglar. Uzoqqa ketmanglar. Hozir salonga kiramiz. Mana do'stlar, avtomashinamizning haydovchi qismining eshik qismi. Videoni boshida sizlarga bekorga, ya'ni avtomashinani O'zbekistonda sizlar sotib oladigan avtomashina aynan mana shunday bo'ladi demadim. Sababi, e'tibor beringlar. Avtomashinamizning to'rtta oynalari ham avtomatik tarzda polnisht ochish va yopish funksiyasi bilan birga. Bakovimiz upravleniyasi, lekin yig'ilish funksiyasi yo'q. Yig'ilish funksiyasi faqatgina qo'lda mexanikchiski. Hoppa. Undan tashqari bluetooth baklashga bemalol sig'adigan joy, karmashka va qo'shimcha narsalarni qo'yishingiz mumkin bo'lgan joy. Va bu qism, mana bu qismimiz, salafanga o'xshagan yumshoq qismi, bu yoqlar esa oddiy plastik bo'yoqlarimiz. Mana bu yerimiz chiroyli nikel, bu yoqda esa sekin-asta sidenaga o'tib ketamiz. Avtomashinamizning sidenasining kojasi iskustyunni koja deyiladi, ya'ni tayyorlangan koja haqiqiy, nima deydi, hali jonzotlarning kojasi emas. Va porfirivinni koja, ko'rishingiz mumkin, porfirivinni koja
preferansiyasi bor. Aytiladi, obunachilarimiz aytishadi va mana bu yoqlarni ko'rishingizlar mumkin. Sportivni sidena juda ham chiroyli. Jigulilarda 07lar sidenasiga o'xshagan bo'ladi, lekin o'shandan ko'ra ancha novcha, sifatli va kojinli sidena. Mexanik regulirovkamiz spinka, ya'ni orqani harakatlantirish, avtomashinaning o'zini sidenasini harakatlantirish oldiga orqaga, bu ham mexanikiski. Avtomobilda Bismillahir Rahmanir Rahim. Mana avtomashinamizning tormozni bosmasdan turib bitta knopkani bosadigan bo'lsam, rulimiz bo'shaydi, ya'ni avtomashina qo'yib yuboradi. Rulimiz Tracker 2 niki bilan pasti praktikki bir xil. Avtomashina cruise control bilan jihozlangan, bu yerda audio sistema bilan jihozlangan, galasov upravleniyamiz bilan bor albatta va nima desam bo'ladi? 3 ta chambarakli rul desak ham bo'ladi, lekin kichkinagina o'rtada teshigi bor. Mana bu yerda bu bilan 4 ta chambarakli desak ham bo'ladi. Va avtomashinamizning mana bu qismi polnistik koja. Polnistik koja va rul podagrev bilan birga. Do'stlar, rulimizning boshqarilishi tepaga pastga va albatta kirib chiqishi, ya'ni to'rt xil polajeniyada rulimiz boshqariladi va bemalol o'zingizni o'zingiz qo'yib olishingiz mumkin. Bundan tashqari, agar favoritlaringizga keladigan bo'lsak, ko'rib turganingizdek, Cobalt avtomashinamiz, Trailblazer avtomashinamiz va Malibu 1 avtomashinamizning ularga qo'yilgan selektordan bu tarafımızda ise xuddi o'sha ikkinchi tarafı bu dvornikdagi menyular bilan boshqarish, bu yerdan harakatlanishi bor, mana bu yerdan set knopkasi bor. Xullas, bu yerda avtomatik tarzda o'sha tungi chiroqlarimizni yoqish funksiyasi, o'chirish funksiyasi hammasi mana shu yerda avto funksiyasi ko'rinib turibdi. Deb o'ylayman. Ana endi avtomobilimizning tablo qismini sizlarga ko'rsatilgan bo'lsam, sizlarga tormozni bosib, stop start knopkasini bosaman. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Avtomashinamizning o'ng tomonda spidometr, chap tomonda taxometr, o'rtada mana bunaqangi chiroyli bir bo'lsa, bir 4.6 mikan, 4.8, 5 dyumga yaqin jitki kristalli pribor bor. Va ushbu jitki kristalli priborimizda ko'rib turganingizdek srednyi rasxod 9.6, hozircha bu hali ko'p ham yurmagan avtomashina bo'lishi kerak, 81 km ko'rib turganingizdek. Va bundan tashqari pastda benzin qancha borligi, eshiklarimiz qanchasi ochiqligi va bu yerda eko rejimda yurishi, harakatlanishi va bularni boshqarib qanchalik rasxod qilib yurganlarini ko'rib olishinglar va buni set qilib sibros berishinglar mumkin. Srednyi, luchshiy misol uchun, bu endi u o'zingizga bog'liq. Endi bundan tashqari orqa sidenalarimizda ham remen taqilganligi, inson o'tirsa remen taqilgan taqilmaganligini aytib boradi. Hozir men mana sibros berib qo'ydim va bu tarafda ruchnoyimizda borligi va yo'qligi va bu yerda esa stabilizator funksiyasini mana yoqib o'chirish, mana bu yerda o'rtada ko'rinyapti, stabilizator funksiyasini yoqib o'chirish funksiyasi mana bu yerda ekranda xullas ko'rinib turadi. Favoritlarimizni ko'rishingiz mumkin. Mana tepada joylashgan. Chiroylikkina mana buni qirog'ida, kantovkasida alyuminiy rangda mana bunaqangi chiroyli bir dizayn berilgan. U ham bir chiroyli va bu o'zini mana shu torpeda qismini, mana shu pribor panel qismini shu yerda yopadigan bo'lsa, mana bu yerda mana bunaqangi ozgina materialga o'xshagan plastik bilan mana bunaqangi nima ketgan. Stop start atrofida va mana bu yerda aynan ana shu narsa boshlangan. Bu yerda esa avtomashina o'sha havo kirish qismi, bu yerda pishalkamiz bor. Avtomashina tepada nima bilan birga? Hoppa, oynadan quyoshdan himoya, bu yerda mikrofon, lyuk bilan boshqarish va nima deydi? Airbagimizni yoki yoniq yoki o'chigligini bilishingiz mumkin. Bu salonni ko'rishingiz va orqani ko'rishingiz mumkin bo'lgan narsa. Mana buning funksiyasini bilasizlar. Kechasi va kunduzgi harakatlanish. Undan tashqari audio sistemaga keladigan bo'lsak, ekrani albatta touch screen, ya'ni sensorni o'zingiz qo'lda boshqarishingiz mumkin va ushbu audio sistemamiz 8 dyumlik. Deyarli planshet desak ham bo'ladi. Damo knopkasi musiqalarni o'tkazish, qaytarish va telefonga javob berish, ya'ni telefonda bog'lashingiz mumkin. Bundan tashqari yana bir funksiya, ushbu audio sistemada Apple CarPlay va Android Auto funksiyalari mavjud bu yerda, ya'ni telefonlaringiz ular bemalol boshqarishingiz mumkin. Ya'ni kabel orqali agar podkochit qiladigan bo'lsangiz, mana bu ekran sensoringiz polnistik mana bu ekranda ko'rinishi mumkin. Nu ko'rinadigan funksiyasi bilan birga. Sal pastroqda havo yo'nalishlari, uni pastroqda esa klimat kontrol va mana bu yerda qo'shimcha jihozlar. Center zamok, polnistik avtomashina orqani ochish funksiyasi bu yerda, ya'ni orqa kapotni ochish funksiyasi. Avariyani funksiyamiz, stabilizatsiya funksiyamiz, sirpanishni oldini olish va yoqish va o'chirish funksiyasi, parking knopkasini shunchaki ishlatishimiz mumkin. Mana bu bilan avtomashina avtomatik parking, ya'ni polnistik emas, polavtomatik parking, yarim avtomatik parkovkaga o'zini o'zi joylashish funksiyasini yoqishingiz aynan mana shu yerda. Ya'ni
orqaga haydashga harakat. Men qo'lim tegmasdan bu yarim uzra bezprovodni zarchiga qo'yib qo'y. Ishla. Ana bo'ldi. Tak. Yarim avtomat, polavtomat parkovka funksiyasi bilan avtomashinani sekin asta tormoz gazini gazini emas, asosan tormozni ishlataman. Tormozni nomiga bostirsam bo'ldi. Va avtomashina o'zi avtomatik tarzda parkovka qiladi. Ko'rib turganingizdek, mana endi oldiga deyapti. Drive turaman mashina. Men qo'lim tegmay holatda. Men faqatgina ozgina tormozni qo'yib olsam bo'lgani. Undan tashqari klimat kontrolimiz avto rejim bilan birga yoqib o'chirish va zona klimat kontrol. Hoppa, o'chirib qo'ydim. Ya'ni mana shu oldi qismidagi bemalol mana bunda boj tezligini, bunda esa uni gradusini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda konditsionerni yoqib o'chirish, bunisi esa rejimlarimiz. Yana bir marta yoqib o'chiryapman. Bu yerda ichkaridan aylantirish va tashqaridan havo olishi. Mana bu yerda nimalar bor? Mana shunday kalit olasizlar. Bo'lganda ham ikkita bir xil orqani ochish, avtomashinani qulflash va avtomashinani ochish funksiyasi bilan birga. Bundan tashqari bu kalitimiz maxsus sensorlik. Bu kalitimiz avtomashina salonida bo'lsagina avtomashina yuradi, salonida bo'lmasa yurmaydi. Va avtomashina salonida kalit qolsa, siz mashinani boshqa kalit bilan qulflaydigan bo'lsangiz, avtomashina qulflanmaydi. Ya'ni avtomashina salonida kalit bor degan ma'noda avtomashina umuman qulflanmaydi. Mana shunaqangi Malibu'nun kalitidan faqatgina shu bitta qizdirish funksiyasi yo'q xolos bu yerda. O'ylaymanki. Undan tashqari marhamat bezprovodniy zaryadka sizlarga misol qilib ko'rsatishimiz mumkin. Mana telefon. Bunday qilib qo'yadigan bo'lsangiz, bezprovodniy zaryadkada avtomashina yurgan holatda bemalol zaryad qilib boradi. Va undan tashqari sidena podagrev funksiyalari mana shu yerga yetib kelibdi. Ya'ni mana shu yerda sidena podagrev funksiyalari. Mana bu bilan audio sistemaga fleshka qo'yishingiz mumkin va telefonda podключить qiladigan bo'lsangiz, o'sha telefonning ekrani audio sistemaga polis tepasiga chiqishi uchun mana shu yerdan USB razyom. 6 bosqichli avtomat korobka mexanikasi bilan birga, agar neytralkada turgan holatida parkingga o'tkazmasdan avtomashinani o'chirib, avtomashinadan tushib tashqaridan hoppa. Hoppa. Berkita degan bo'lsangiz, mana ko'rib turganingizdek, avtomashina neytralkada turibdi va parkingga qo'y deb aytadi. Shu boisdan siz avtomashinani har safar parkingga qo'yasiz va avtomashina ana undan keyin to'liq avtomobil berkilishga hoppa, tayyor bo'ladi, ya'ni avtomashina mana berkildi. Hoppa, berkildi. Agar unda qiladigan bo'lsak, ochiladi. Tushundinglar-a? Aytmoqchimanki, avtomashinani neytralkada avtomashinani berkitib qulflab ketishni avtomashinani o'zi ham xohlamaydi, sizga ham bu narsani tavsiya qilinmaydi. Kalit uchun joyimiz bu yerda, ikkita stakan tushadigan va ruchnoyimiz mexanikski, anchagina ovozi past va hoppa, knopkalik. Bu ochish barimiz. To'g'risini aytganda bar atrof qismi, mana bu yerda chiroyli nikkeli bor. Xuddi mana shunaqangi qora glyansli nikkelli olasizlar va mana bu qismi, bu qismi bardachokda purjinasiz, lekin bardachok bo'lmaydi, yaxshi. Kobaltnikidan razmer desam bo'ladi. Va mana bu atrof bar qismi, tepa qismi, ust qismi, avtomashinani bu qismi, mana bu, mana bu, mana bu qismlarimiz oddiy plastik. Shunisi ozgina odamni xijolat qiladi. Ya'ni avtomashina narxini arzonlashtirish uchun qildik degan ma'noda aytishmoqda. Endi orqa qismiga keladigan bo'lsak, bunda ham oldi qism bilan bir xil, faqatgina avtomatik yop ochib tushirish oynalar, ruchkamiz, chiroyli bir baklashka uchun yarim baklashka sig'adigan joyimiz bor. Bu yerimiz plastik, mana bu qismimiz chiroyli qora va mana bu qismlarimizgacha. Eng asosiysi mana bu eshigining tikkamachasiga tirqilganligi menga juda ham yoqdi. Anchagina gabaritni eshikni ochilishini himoya qilib beradi. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek, mana bunaqangi chiroyli fishka bor. Marhamat, kojinli salonimiz bor. Kojinli sidenamiz polnishchi bu yerda remellarimiz uchun va bularning hammasi o'sha oldi tabloda aytib turadi, qaysi biri taqilgan, qaysi birida odam o'tiribdi. Va eng yana bir plus jihati sidenaning mana bu yerda emasligi kontakti. Mana bu yerda tepadaligi 10 cm ga yaqin balandda turibdi. Mana shunasi ham juda katta
ahamiyatga ega. Isofix, ya'ni detskiy kreslonni qatirish qismi yopilgan. Buni mana bunday qilib, mana bu yerga tiqib qo'ysangiz bo'ladi va mana bunday qilib orqani ochishingiz mumkin. Orqa sidenani orqa qismi. Ana, ko'rib turganingizdek. Va yana o'rnida turishi bu narsa qattiq ovoz chiqarmasligi uchun mana bu yerga tiqib qo'yishingiz mumkin. Avtomashinani sidenaga o'tirdik deb hisoblaylik. Bu yerda sidena podagrev, orqa qismdagi sidenamizni podagrevi, bu yerda esa orqadagi insonlar uchun ikkita USB razyom zaryadka uchun. Bemalol joyimiz bor. Tepada lyukimiz bor, elektrik upravleniyasi bor albatta, ishlagichlarimiz. Mana bu narsaga rahmat. Cobalt'ta oldi qismida, o narigi tarafda turardi. Qaranglar, mana bu eshik ochilsa ishlashi, bunisi doimiy ishlashi, bunisi o'tishi va eshik ochilsa ishlash funksiyasi yoqib qo'yilgan. Bu yerda bitta svetilnik, oldida bitta svetilnik. To есть Gentra'ga o'xshagan. Gentra'niki mana bu yerda, buniki orqaroqda. Lada'niki mana shu yerda orqada. Zo'r vabshe. Ishlagich yana nima? Eng asosiysi shulardan iborat. Derazamizdagi Cobalt'ga o'xshagan ozgina novcha. Mana bu qismi narsa qo'ysang tushib ketishi mumkin, lekin mana bunaqangi podgalovnik 3 ta. Undan tashqari mana shu o'rtada mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Detskiy kreslonning tepa qismini qotirish qismi shu yerda joylashgan. Narigi tarafda ham bor, bu tarafda ham bor. Mana do'stlar, sizlarga O'zbekistonda ishlab chiqarilgan Onix avtomashinasini 100% ko'rsata oldim degan umiddaman. Mana shunaqangi avtomashina bu eng oxirgi full komplektatsiyasi, eng oxirgi pozitsiyasi, premier desak ham bo'ladi, lekin bundan keyin redline bo'lishi mumkin, xudo xolasa. Kutilyapti. Va shunaqangi avtomashina olasizlar. Ya'ni shu avtomashinaga to'lov chiqadi sizlarda. Ya'ni o'sha audio tizimaliga datchik, mana bu tungi chiroqlarimiz avtomatik yonib o'chiradigan datchiklik, kechasi sizni kuzatib qo'yish funksiyasi bor. Sochi mana bu dvorligimizni tagida yana nima bor? Nima deydi? Mana bu qizdirish abagrev bor, ya'ni o'sha qorda boshqada oynamizni funksiyasini yoqadigan bo'lsangiz, bakovi bilan birga bu yer ham qiziydi. Bundan tashqari sizga podagrevlarni ko'rsatdim, orqada bor, oldida bor avtomashina, klimat kontrolni ko'rdinglar, avtomashina funksiyalarini ko'rdinglar, diskulchuy do'stliklarni, hamma narsasini ko'rdinglar. Xuddi shunaqangi avtomashina luki bilan birga O'zbekistonda ishlab chiqariladi. Mana shunaqangi Onix avtomashinasi. Endi xadovi qismini men gapirmadim, motor qismini gapirdim, orqa boshqa bagaj hammasini. Xadovi qismimizda o'zidan oldimiz MacPherson. Ya'ni nezavisimiy podvezka, avtomashina ol tortadi, chunki orqa tortmaydi. Orqamiz polizavisimoy. Qanday desam bo'ladi? Cobalt'ga o'xshagan balka bu ham. Bitta butun katta balka. Men qaradim, videosini ko'rgan bo'lsangiz kerak. Men qarasam, bitta butun balka. No. Orqa hadovoy polisni ko'rib chiqdim, yaxshi ekan. No. Ona shu bitta butun balkani poli zavisimiy chiqqan. Ya'ni avtomashinani butun balkada shunaqangiki bir taraf ko'tariladigan bo'lsa, ikkinchi taraf protsent bilan ko'tariladi, protsent bilan. Poli zavisimiyda o'rtadagi nima bor-ku, boyagi balka bor-ku, ana shu bukuladigan funksiyasi bilan chiqqan. Bukuladigan funksiyasi bilan. Ya'ni bu tarafga ta'siri praktiski yo'q. Tushunyapsizlar-a? Keyin vaqti nezavisimiy balka bor, u nezavisimiy oddelni o'ng tarafdagi, oddelni chap tarafdagi. Masalan, mali bu 1, mali bu 2. Masalan, Captiva'lar, Equinox'lardagi, Trailblazer'dagi ham bitta. Chunki orqasi tortish funksiyasi bor. Lekin Equinox'dagi oddel, mali bu 2 o'xshagan. Demoqchimanki, buniki polizavisimiy. Ya'ni Cobalt'ga o'xshagan balka, lekin yarim nezavisimiyga yaqinroq. Tushunyapsizlar-a? Nima demoqchiman? O'shanga yaqinroq. Shunaqangi funksiyasi bor. Bu plusga ham ishlaydi, minusga ham ishlaydi o'ziga yarasha. Xudo xohlasa va bu avtomashinani yaqinda sizlarga tezdrafini qilish uchun taqdimot qilib, sizlarni barchangizni chaqirib, narxini aytib, price narxini aytib va ishlab chiqarish xudo xohlasa 23-kvartal deyishyapti hozircha, lekin ishlab chiqarish xudo xohlasa boshlanadi. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan 12 avtomashinani sizlarga ko'rsatyapman. Qaranglar, Uz Auto Motors. Ya'ni ushbu avtomashina O'zbekistonda ishlab chiqarilgan 2023-yilgi model va 2023-yilga sotuv uchun. Demoqchimanki, kutib qolinglar. Yangilik bo'ladi, mana shu avtomashinani olasizlar. Bundan oldingi obzorlarimda ko'rsatgan oq premierni ham, LTPS'dagi ko'k ham, hozir nariyoqda oq yana bitta bor, yana nariyoqda bitta bardovoy ham bor. Ularda ham video syomka qilaman va bu avtomashinani Gentra bilan solishtirib beraman sizlarga, xudo xohlasa Cobalt bilan solishtirib beraman xudo xohlasa va Onix avtomashinasini va boshqa yana bir testlarini, test drive'larini, yurishlarini minib
uzoq yo'llardan boshqalardan harakatlanishlarini sizlarga obzorlik qilib beramiz. Shuning uchun uzoqlashmanglar, narxini, qachondan narx chiqishini qiziq bo'lsa, kanalga obuna bo'lib kuzatib tursanglar, birinchi men aytaman va sizlar birinchi bo'lib eshitib, sizlar birinchi bo'lib shotni olasizlar. Xudo xolasa. Onix avtomashinasiga. Mana shundan chiqadi, bundan boshqa chiqadigan versiyasini yana ko'rsataman. Sizlar bilan men Muhammadjon, Onix avtomashinasi bo'ldi Mukrasfal va operator uchun kattakon rahmat. Video shunga qilib yordamlashib qo'ldan kelgancha mehnatini ayamaganliklari uchun va bu ushbu avtomashina sizlarga ko'rsatishimga imkoniyat yaratib bergan Jev zavodga ham rahmat. To'g'risi siz bilan biz shu xalq xizmatidagi insonlarmiz. Like bosib qo'ysanglar, keyingi videolarda ko'rishamiz.